Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Mahalla telekanalining qadrdon muxlislari, efirda yana Minbar talk show'si. Minbarda yana bir muhim mavzuga murojaat qilamiz. Ya'ni qo'shilgan qiymat solig'i 12% bo'lishi aniq, ortga qadam tashlanmaydi. Bizning bugungi mavzuimiz mana shu mavzuga qaratilgan bo'ladi e'tiborimiz. Demak, bugun studiyamizda aynan mavzu nuqtai nazaridan fikrlashish uchun ekspertlar guruhini taklif etganmiz. Avvalambor barchangizni studiyamizda xush ko'rdik. Xabaringiz bor, joriy yilning avgust oyida davlatimiz rahbari xalqaro kongress markazida tadbirkorlar bilan uchrashuv o'tkazdilar. Bu uchrashuv tadbirkorlar uchun juda muhim qadam bo'ldi, juda katta bir uchrashuv bo'ldi. Qaysidir ma'noda tadbirkorlarni qiynab turgan bir qator savollarga, muammolarga yechim bo'lishiga katta bir omil bo'ldi desak ham bo'ladi. Biz bugun aynan ana shu uchrashuv mazmun mohiyati va bugungi kunda tadbirkorlarni qiynab kelayotgan masalalarga e'tiborimizni qaratamiz. Ya'niki, ana shu masalalarning yana bir negizi bo'lgan soliqlar tizimi haqida gaplashamiz. Demak, yuqorida mavzuni e'lon qildik. Dastavval Qahhor aka, sizga murojaat qilmoqchiman. Aynan qo'shilgan qiymat solig'i haqida, mazmun mohiyati haqida to'xtalib o'tsak. Ustiga qiymat solig'ining tushirilishi o'ta muhim narsa. Lekin bitta tomoni bor, hozirgi kunda bu birinchi navbatda yirik korxonalarning faoliyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Tushirilishi. Lekin ochiq aytish kerak, hozir 15%, 15%, 12% ga tushish kutilyapti yangi yilda. Endi buni hozir faqat 12% emas. Agar iloji bo'lsa 10% ga tushirilish kerak. Hatto 1-yanvardan emas, 1-oktyabrdan tushirgan ma'qulroq. Çünkü qo'shimcha muammolar kelib chiqishi mumkin bizda O'zbekistonda. Endi nima uchun turish nima bo'ladi? Buni endi ijobiy tomoni shunda bo'ladiki, o'sha turish masala yirik korxonalar chiqarayotgan mahsulotining tannarxiga ham ta'sir ko'rsatadi, pasayishiga ham kelib qo'yadi. Bu degan raqobat bardoshligim oshiradi, eksport imkoniyatlarini ham ko'chishiga ham kelib beradi. 3 oyda ham ma'lum bir samara berish imkoniyati bor. Tabaqalanishiga ko'ra soliqlar to'g'ri, egri hamda resurs soliqlariga bo'linadi. Bilamizki, to'g'ri soliqlar ichida o'sha foyda solig'i, jismon shaxslardan olinadigan daromad solig'i yuqori ko'rsatkichni bersa, egri soliqlar umuman olganda o'sha to'g'ri soliqlarga nisbatan davlat byudjeti daromadlarida o'sha 50-60% ni berishi va egri soliqlarni ichida qo'shilgan qiymat solig'i o'sha 30-40% ni berishini ko'rishimiz mumkin davlat byudjeti tushumlarida. Demak, avvalambor aytish kerak, nima sababdan qo'shilgan qiymat solig'i bu egri soliq, bilvosita soliq turiga kiradi va to'g'ri soliqlarga bo'linishi soliqlarni. To'g'ri soliqlar bu o'z-o'zidan o'sha soliq to'lovchining moliyaviy natijasiga ta'sir ko'rsatishi. Misol uchun o'sha foyda solig'i to'lovchi foydasini bir qismini davlatga yoki jismon shaxslardan olinadigan daromad solig'i soliq to'lovchisi daromadini bir qismini o'sha davlat byudjetiga to'lashi, egri soliq ichiga o'sha qo'shilgan qiymat solig'ini kiritishimiz, ya'ni o'sha moliyaviy natijasi to'g'ridan to'g'ri ta'sir ko'rsatmaydigan ikkita asosiy soliq to'lovchi agar yuridik shaxs oladigan bo'lsak, oxiri iste'molchi bu soliq to'lovchisi ekanligini alohida ta'kidlab o'tish kerak. Qo'shilgan qiymat solig'ining umumiy to'lovchilari iqtisodiyotga ta'sir qiluvchi birinchi tovar xizmatlarni ko'rsatuvchilar yoki tovar ishlab chiqaruvchilar. Bundan tashqari umuman iqtisodiyotning barcha jabhalariga kirib boradigan soliq turi desak ham bo'ladi. Nega? Tovar ishlab chiqarish xohlaymizmi, xohlamaymizmi, har bir iqtisodiyotdagi asosiy yo'naltiruvchi kuch beruvchi yoki bir so'z bilan aytgan dinamikasidan biri. Ishlab chiqarish bor joyda bu qo'shilgan qiymat solig'ini to'lovchilari xohlasa xohlamasa qo'shilgan qiymat yaratyaptimi, demakki to'lovchi hisoblanadi. Va mana shuning uchun ham buni masshtabi yoki bo'lmasa doirasi shunchalik kengki, iqtisodiyotda uni ham ishlab chiqaruvchilar, ya'ni tovar ishlab chiqaruvchilar yoki xizmat ko'rsatuvchilar hammasi birgalikda to'lovchi, ya'ni to'lovchilar masshtabi juda keng. Misoliq turida qo'shilgan qiymat solig'i ham bugungi kunda 2022-yil uchun byudjet parametrlarida prognoz qilingan 30-35%. O'tgan 2021-yilda oladigan bo'lsak 30%lik yakun bilan berilgan. 30% demak davlat byudjeti daromadlari da demak foizga ulushga ega bo'lgan. O'shaning uchun har bir soliqni bir o'rnini, iqtisodiyotda tutgan o'rnini muhokama qilishdan oldin demak u
qanchalik ta'siri bor ishlab chiqaruvchiga yoki tovar ishlab chiqaruvchiga yoki xizmat ko'rsatuvchiga yoki ish bajaruvchiga. Ikkinchi tomoni davlat tomonidan, ya'ni budjet nuqtai nazaridan qarasak, qancha ulushga ega, u nimani o'zgartira oladi? Ertaga biz moliyalashtiriladigan sohalarga mablag' kerak bo'ladigan bo'lsa, u qanchalik ta'siri bor shu soliq turining? O'shaning uchun muhimlik jihatlari birinchi navbatda fiskal xususiyatga ega. Ya'ni davlat budjetining, yuqorida ham aytdik, 3dan 1 qismini shu qo'shilgan qiymat solig'i orqali bizlar bugungi kunda, demak, soliq organlari ta'minlab beryapti davlat budjetini. Shu sababli bizlar yana aytamiz, ikkinchi yana bir muhim jihati bor. Bu iqtisodiyotda zanjirli soliq turi deyiladi. Sababi o'sha tayyor mahsulot holiga kelguncha, har qanday tovar ko'rinishiga kelguncha mahsulot, demak, ma'lum bir bosqichlardan o'tadi. Xomashyo deymiz, unga ishlov beramiz, uni demak ishlab chiqaruvchi qaysidir ma'noda qayta ishlaydi, yarim fabrikat holatiga keltiradi va xullas tovar ko'rinishiga kelguncha bo'lgan oraliqda undiriladigan soliq. Bosqichma-bosqich undiriladi deyiladi. O'shaning uchun bu bilvosita soliq turi sifatida bitta jarayonga bog'liq emas. Shu ishlab chiqarish jarayonida bir nechta sikldan iborat bo'ladigan bo'lsa, bosqichdan har bir bosqichda undiriladigan soliq turi hisoblanadi. O'shaning uchun tadbirkorlarga ham, shu ishlab chiqaruvchilarga, xizmat ko'rsatuvchilarning, demak, moliyaviy holatiga ta'sir ko'rsatuvchi bir soliq turi sifatida ifodalanadi. Umuman qo'shilgan qiymat solig'i qaysidir ma'noda mana 15%dan 12%ga qaytyapti. Bu jihatda tadbirkorlar, davlatni o'rtasidagi munosabatlar va iqtisodiy tarmoqlardagi holatlar qanday bo'ladi? Qanday prognoz qilamiz? Tadbirkor o'zini ishini to'la to'kis yoki doimiy ravishda amalga oshiruvchi unga yetarlicha mablag' bo'lish kerak. Aylanma mablag'iga ega bo'lish kerak. Agar uni qo'lida yetarlicha mablag' aylanma mablag'i kam bo'lsa, shunda o'sha sababli uni misol uchun ishlab chiqarishi, xizmat ko'rsatishi yoki qandaydir bir tovar ishlab chiqarishiga unga qaysidir ma'noda to'sqinlik bo'ladi, u to'laqonli ishlolmaydi. Biz hozir shu qo'shilgan qiymat sonini 15 ta 12% tushirish evaziga bunda shu iqtisod qilib qolingan yoki kamaytirilgan shu soliq summasi bu tadbirkorning o'zida qoladi. Ya'niki ertangi kunga uni rivojlanishiga yoki o'zini ishlab chiqaradigan xizmat yoki tovarlarni ko'paytirishiga unga manba bo'lib xizmat qiladi. Albatta bu iqtisodiyotga juda, bu iqtisodiyotda tadbirkorlarga bu juda ham foydali hisoblanadi. Ertaga bu sikl deydi. Misol uchun tadbirkorlardagi shu tovar aylanish yoki xizmat sikli yoki mablag' aylanish sikli to'laqonli ishlab turishiga xizmat qiladi. Bu tizim aynan mana jamiyatimizda, demak, tadbirkorlar bilan bog'liq bo'ladi, bandlikni ta'minlash, kambag'allikni oldini olish tizimida ham o'zini samarasini beradimi mutaxassis sifatida aynan? Har bitta tadbirkorda qo'lida qancha ko'p mablag' bo'lsa yoki tovar ishlab chiqarish, xizmat ishlab chiqarishga qancha ko'p mablag' bo'lsa, albatta u ish kuchiga bo'lgan talabi ko'payadi. Misol uchun oldin 10 ta odam ishlashib turgan bo'lsa, endi mablag'i ko'paydi, u 12 ta 15 ta odamga talaba bo'ladi. Albatta bu shu aholining ichidagi ishsizlarni qanchadir qismi ish bilan bandligiga olib keladi. Yoshlar orasidagi, misol uchun aholi o'rtasida ishsizlarning ham kamayishiga bu to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. 2011 yilda kichik korxonalarga soliqlar tushirildi. Shuning natijasida men o'sha yillar Rossiya Federatsiyasida ishlayotgandim. Do'konlarga kirsang, O'zbekistondan boradigan kichik korxonalar tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlar miqdori ham oshdi. Bu nimaning hisobiga? Bali soliqlar tushishi hisobiga mahsulotlar, kichik chiqarayotgan mahsulotlarning narxi tushdi. Bu o'z navbatida raqobat bardoshlining oshirilishiga kelib qo'ydi. Shuning hisobiga hatto eksport imkoniyatlari ham oshdi. Demak, hozirgi kunda bu qo'shilgan qiymatning umuman pasayishi, pasaytirilishi yirik korxonalarga ketadi. Bizda hozirgi kunda faktichki yirik korxonalarimiz yo'q bo'lib ketgan. Bu nisbatan kichik korxonalar kengayib keladi. Chola ishlab turgan yirik korxonalarni kengayib keladi. Bu gapiga qo'shmaydi. Chunki aylanma mablag'lar ko'payishiga ham keladi. Lekin aytganim, bu 12% yetarli emas. Iloji boricha buni yana ham 10%ga tushirish. Hatto mashina sozlik sohalariga, neft ximiya sohalarida bizda o'zimizda xomashyo yetadi, ish kuchi yetarli o'zimizda. Shu korxonalarga yanada iloji boricha tushirsak, bular lokomotiv sifatida O'zbekiston ekonomikasini oldinga olib ketish imkoniyati bor. Investor, misol shu davlatga investitsiya kiritmoqchi bo'lsa, o'sha davlatdagi soliqlarni stavkasini hisobini oladi. Ya'ni bu 12% bizga yaxshi tarafi, tranzit, ya'ni bizani davlatdan cheriz aylanadigan investor, ya'ni sohani qilmoqchi bo'lganlarga stavkani past bo'lgani yaxshi.
Demek xorijiy tadbirkorlar. Ha, xorijiy, ya'ni investorga. Bu bizga investitsiya kirib kelishini ko'proq oqimini olib keladi bu, ya'ni bu soliq turi. Bilamiz, mamlakatimiz mustaqillikka erishgandan keyin o'sha soliq tizimida yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun, kichik korxonalar uchun soliq tizimida ular uchun soddalashtirilgan soliq tartibi joriy qilinishi, ya'ni yillar kesimida olishimiz kerak. Misol uchun agar yillar kesimida oladigan bo'lsa, 2019 yilgacha o'sha kichik korxona yoki yakka tartibdagi tadbirkor bo'lish uchun bittagina savolga javob berishga, bitta kriteriyaga javob berish kerak edi, ya'ni ishlovchilar soni belgilab berilgan edi. Ya'ni necha 200 tagacha ishlab chiqarish yoki qurilishda 50 kishi yoki noishlab chiqarishda 25 kishi bo'ladigan bo'lsa, ular o'sha soddalashtirilgan soliq tartibida soliq to'lashi mumkin edi. Endi soddalashtirilgan tartibi afzalliklari nimadaki, o'sha kichik korxona yoki yakka tartibdagi tadbirkor 5 ta soliq hamda o'sha paytda belgilangan 3 ta ajratma o'rniga bittagina yoki agar u kichik korxona bo'lsa yoki umumiy ovqatlanish korxonasi savdo faoliyati bilan shug'ullanuvchi korxona bo'lsa, ular yagona soliq to'lovi to'lovchisi bo'lgan. Agar qishloq xo'jaligi mahsuloti yetishtiruvchi bo'lsa, ular yagona yer solig'i to'lovchi. Agar yakka tartibdagi tadbirkor bo'lsa, ular qat'iy belgilangan soliq to'lovchisi bo'lgan. Lekin bilamizki, islohotlar o'sha mamlakatimiz tomonidan qabul qilingan konsepsiya asosida turli xil hozirgacha o'sha rivojlanish bosqichini oladigan bo'lsak, tahlillarni oladigan bo'lsak, yangi qabul qilingan 2019 yilda qabul qilingan 3-chi tahrirdagi soliq kodeksida endi soddalashtirilgan soliq tartibi bekor qilinishi, yagona soliq to'lovi o'rniga aylanmadan olinadigan soliq joriy qilinishi, yakka tartibdagi tadbirkor hamda kichik korxonalar uchun. Ya'ni demak, endi ishlovchilar soni emas, balki aylanmasi hisobga olinishi. 300 milliongacha 1 milliardgacha bo'lgan qiymat belgilanishi, boy yuqorida aytib o'tdik, 1 milliarddan yuqori bo'lganlar qo'shilgan qiymat solig'i to'lashi mumkin. Lekin 1 milliardgacha bo'lgan ishlab chiqaruvchi korxona ham o'z xohishi bilan ixtiyoriy ravishda o'sha qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisiga aylanishi mumkin. Ya'ni bu qo'shilgan qiymat solig'i uni moliyaviy ahvolini qiyinlashtirmaydi. Bu yuqorida ekspertimiz aytdilar, ya'ni qo'shilgan qiymat solig'i bilan sotib oladi hamda qo'shilgan qiymat solig'i bilan mahsulotini sotadi, tayyor mahsulot shakliga kelguncha. Shuning uchun e'tibor berishimiz kerak bu muammoga, ya'ni aynan qanday soliq to'lovchi bo'lganlar hamda yuqorida aytganlaridek o'sha avtoturargoh agar pul olish maqsadida joriy qilingan bo'lsa, unda belgilangan miqdor bor. Uni foyda olyaptimi, zarar olyaptimi, qat'iy nazar kvadrat metriga qarab o'sha soliq to'lovchi, ya'ni soliq to'lovchi bo'lgan. Bu narsadan balkim xabarlari bo'lmagandir. Chunki ular faoliyatlar asosiysi boshqa faoliyat turi bo'lgan, qo'shimcha tarzda ro'yxatdan o'tganlar. Ya'ni shu faoliyat bilan shug'ullanish uchun e'tibor bergan bo'lsangiz, yuqorida aytdilar, o'sha Rossiyani misol keltirdilar, lekin hozirgi kunda o'zimizda ham o'sha katta-katta supermarketlarimiz atrofida bepul turargohlarimiz. Faqatgina o'sha misol bozorlarimizda katta-katta bozorlarimizda pullik xizmat ko'rsatilgan hamda ular bu bo'yicha o'sha davlatimizga kerakli miqdorda o'sha to'lov to'laganlari, soliq to'laganlari uchun ular shu faoliyat bilan shug'ullanyaptilar. Eksportga agar mahsulot ishlab chiqariladigan bo'lsa, qo'shilgan qiymat solig'ining ikkinchi stavkasi ham bor, 0 darajali. Ya'ni eksportni qo'llab-quvvatlash maqsadida. Yuqorida shunaqa fikr bildirildiki, tranzit yuk avtomobili O'zbekiston hududidan o'tadigan bo'lsa, ular ham 0 darajali stavkada soliq to'laydi. Ya'ni qo'shilgan qiymat solig'i 0 darajali. Yana uyimizda eng ko'p ishlatadigan nima? Ya'ni iste'molimiz uchun, ehtiyojlarimiz uchun o'sha kommunal to'lovlari bor. Bularga ham iste'molchilarga qimmat bo'lib ketmasligi uchun qo'shilgan qiymat solig'i 0 darajali qiymatda, ya'ni 0 darajali qo'llanadi. Bu degani o'sha qo'shilgan qiymat solig'ini iste'molchi oxirgi to'lovchisi bo'lganligi uchun narx qimmatlashib ketmasligini oldini oladi. Ya'ni o'zi xalqimiz shundoq ham qiynalayotganlar bor albatta, hamma ham to'lash imkoniyati oson emas, shundan qarzdorlik vujudga kelib qoladi. Shularni oldini olishga ma'lum miqdorda yordam beradi. Rahmat fikrlar uchun, yana davom etamiz va e'tiboringizni monitorga qaratamiz. Bizdan lavha bor, marhamat. Bizning firmamizda 240 ta anaqa ishchilarimiz ishlaydi. Ishlab chiqarishimiz asosiy yangi texnologiyaga moslashgan, yangi dizayn, yangi sifatli qilib ishlab berish masalasi ko'ndalang qo'yilgan. O'shaning shu maqsad yo'lida
işler alıp arayamız. Biz yangi mahsulları kopaytırıp işler çıkarız. Sıfatlı hem de dizaynını çırağıyla kılıp işler çıkarıp çet illerge, yakın respublikalarga eksport masalasını yolga koyacağımız. Bu Tacikistan, Türkmenistan, Kazakistan respublikalarga tizimli asasda ularga mahsulat yetkazı beriliyor. Prezidentimiz tadbirkorlar bilan o'tkazgan uchrashuvda bizdan bevosita qatnashdik va shu uchrashuvdan olgan ma'lumotlarimiz shundan iborat bo'ldiki, bu bizga juda ham katta impuls berdi. Xususan o'sha soliq stavkasini, qo'shilgan qiymat soliq stavkasini 2023 yildan 12% ga tushirilishi bu biz uchun juda ham katta narsa bo'ldi. Sababi o'sha bugun kecha kunduzda 15% soliq stavkasi bo'lsa, 1-yanvardan 12%, ya'ni 3% stavkaga pasaydi. Bu degani biz o'sha korxonamizda 3% o'sha oborotdan mablag' o'z korxona hisobiga qoladi. Ya'ni buni biz ishlab chiqarishimizni kengaytirishga, ish xodimlarining holatini yaxshilashga va boshqa o'zimizni rivojlantirishga ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Mamlakatimizda tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish uchun takliflarim shundan iborat bo'lardiki, o'sha bizda endi ishlab chiqarishda asosan mahalliy xomashyolar bilan bir qatorda import xomashyolar ham ishlatilinadi. Mana shu O'zbekistonda ishlab chiqazilmaydigan import xomashyolarni bir qator shu narxlarini o'sha rastamoshkani pasaytirish masalasi, o'sha davlat boj masalasini bir kamaytirish masalasini bir o'ylab ko'rish kerak. Sababi ba'zi bir komponentlar borki, bular O'zbekistonda ishlab chiqazilmaydi. Asosan o'sha mahsulot sifatini oshirishga kerak bo'ladigan mahsulotlar, mana shu bojxona bojlari stavkalarini yana bir qator qayta ko'rib chiqsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Tadbirkorning fikri to'g'ri. Bu yerda mana men nimaga qo'shilaman? Mana chetdan kelayotgan import xomashyolar. Bu soliqlar tushirish bir tomon. Shunaqa prinsip bo'lish kerakki, O'zbekistonda. O'zbekistonda ishlab chiqarish imkoniyati bo'lganki, mahsulot ishlab chiqarilsin. Chunki bizdagi asosiy muammo ichki yalpi mahsulotimiz o'ta past. Agar Germaniya bilan taqqoslaydigan bo'lsak, Germaniyada 42,5 dollar ekan aholi jon boshiga. Bizda 1800 dollar. Farqini o'zingiz hisoblab olavering. Endi buni ko'tarmasak bizda aholining yashash darajasi ham umuman ijtimoiy muammolarni hal qila olmaymiz. O'shuning uchun buning uchun birinchi navbatda soliqlarni tushirilayotgani yaxshi, yanada ham tushirilsa undan ham yaxshi bo'ladi, yana ham tezroq. Ikkinchi muammo yana chetdan keladigan import xomashyolarga rastamoshkani bekor qilinsin. Import xomashyoga yo'qotilsa. Mana hozir yana bilasiz, men hayron qolaman. Qanday kimlar shunaqa nima chiqyapti? Go'sht mahsulotlariga rastamoshkani yo'q qilindi. Go'sht mahsulotlariga. Lekin bu o'zimizda go'sht yetishtiradiganlarga zarar bo'lyapti. Undan ko'ra bu mahsulotga nima ketyapti? Undan ko'ra mana deylik bug'doyga, deylik o'sha makka jo'xori yoki o'sha yem xashakka, kambi ko'rmay ketadigan narsalarga yo'q qilsak, unda o'zimizga kelayotgan, demak, shu xomashyo hisobiga yetishtirilgan go'sht arzonligi ko'payadi. Hozir aksincha, o'sha chetdan keladigan, demak, o'sha go'sht mahsuloti ko'payishi hisobiga bizga raqobat bo'lyapti, chunki ular rastamoshka yo'q, arzonroq keladi. Biz o'zimizda ishlab chiqaruvchilarni, yetishtiruvchilarni qarabsizki, bu nimasiga raqobat barqarorligini tushuntirib gap deb qo'yadi. Birinchi bo'lib o'sha o'zimizda bo'lgan holatlarni inobatga olish kerak deb o'ylayman. O'sha pastda holat qayerda bo'lyapti? Hozir biz o'tirib muhokama qilyapmiz, mutaxassislar yig'ilgan. Lekin o'sha pastdagi holatni aniq o'sha chiqarilayotgan qaror pastda qanday ijro qilinyapti? O'sha narsani aniqlashtirib olishimiz kerak deb o'ylayman. Qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha nima qildingiz? Hozir kimdir aytayapti, tadbirkorga yengillik bo'ladi. Yalpi ichki mahsulotni nimasi oshadi deyilyapti. Bu hamma fikrlarga men qo'shilaman. Avvalambor o'sha birinchi navbatda xalqqa foyda bo'ladi deb o'ylayman. Qo'shilgan qiymat solig'ini tushirilishi. U 8% bo'ladimi, 5% bo'ladimi? Oxirgi to'lovchi iste'molchi hisoblanadi. Qo'shilgan qiymat solig'ida mayli tadbirkor ishlab chiqarsin, o'sha kamaytirilgan 3% hisobiga o'zini abaradonasi oshirsin, ishlab chiqarishdi yoki yana qo'shimcha ishchi kuchi olsin, lekin baribir o'sha chiqargan mahsuloti kimga yetib boradi? Xalqqa yetib boradi. Xalq uni qanday narxda olishi u to'layotgan solig'iga bog'liq. Birinchi navbatda o'sha xalqqa yengillik bo'ladi deb o'ylardim. 2022 yil 30-avgustda ikkita muhim qaror qabul qilindi. Davlatimiz rahbarini tadbirkorlar bilan bo'lgan ochiq muloqotidagi prezident qarori 364-chi sonli qaror qabul qilindi. Ushbu qarorda shu tadbirkorlarga, ish beruvchilarga va ishsizlarga yengillik yaratish maqsadida 40dan oshiq rag'batlantirish imtiyozlari belgilab berildi. Ular masalan mana shu tadbirkorlarni tabaqalarga bo'linish, ya'ni kichik biznes, o'rta biznes, yirik biznes,
Bundan maksat ne? Maksat o şu küçükte yirik kılış, yirikte küçükte orta kılış, ortan yirik kılış. Sağlık, kıkız sağlığı, ne fakat kıkız. Bundan taşkarı, başkanı imtiyazlar, hemen 364. kararda belgilip koyuldu. Yol haritası kılıp, belgilip koyuldu. Şundan birge, norasyon bantlıkı kıskartırış, şu mahallelerdeki mamalardan gelip çıkıp, mehnet bazarıdaki işsiz, iş beruvchilar ve işsizlerde kolla kuvvetleş maksadı da 366. sonli karar kabul kılındı. Ushbu qarorda bilan o'zini o'zi band qilganlar turi yana 10 taga ko'paydi. Bular aytgandek boya hududlardan kelib chiqib qaror yozish kerak deb aytib o'tildi. Yuqoridagi fikrlarda biz aynan shu Qoraqalpog'iston, Qashqadaryo viloyatlarida yurib, aholining xonadonlariga kirib o'rganganimizda shu aynan shu tomorqasida bandlik muammolari asosiy fuqarolar tomorqalarda norasmiy bandligi aniqlandi. Ya'ni ki hozirki mana shu 10 ta o'zini o'zi band qilganlar Respublikada 200 ming noshiq norasmiy band hozirgi kunda. Mana shu 10 ta o'zini o'zi band qilgan faoliyat turlari bo'yicha. Shu bilan birga tadbirkorlarga yollanib ishlaydigan xodimlar. Avvallari tadbirkorga yatitga tarafdagi tadbirkorga yollanib ishlaydigan xodim bir oy uchun bazaviy hisoblash miqdorini 50%gacha bo'lgan miqdorda, ya'ni 150 mingdan 1 yil uchun 1 million 800 minggacha to'lagan bo'lsa, hozir mana shu 1 million 800 ming 1 yil uchun ya'ni bazaviy hisoblash miqdori bir barobarga 300 ming so'mga tushirildi. Soliq imtiyozlaridan tashqari mana biz bandlikka ko'maklash davlat jamg'armasidan subsidiya mexanizmlarimiz bor. Hozirgi kunda mana mahalla bo'yicha ishlash agentligida ham, tomorqa yer egalari kengashida ham, yoshlar ishlari agentligida ham, xotin har bir tashkilotda o'zi hozir subsidiya imtiyozlari bor. Shu bilan birga bizni bandlik va mehnat munosabatlari vazirligida ham. Biz shu tomorqasida band bo'lgan, mana masalan parandachilik bo'ladimi? Asalarichilik bo'ladimi, uzum yetishtiradimi, o'sha biz paranda kataga kerak o'sha xonadonga, yoki bir oziq-ovqat oziqasi kerak, yoki baliq yetishtirish uchun hovuz kerak, o'shalar uchun bazaviy hisoblash miqdorini o'sha yakka tarafdagi tadbirkorga har bir jalb qilgan xodim uchun 20 barobarigacha subsidiya ajratish belgilab qo'ydik. Ya'ni Xurshidjon aka, hozir mana albatta mana aholining o'sha bandligi haqida gap ochyapsiz. Albatta o'zini band qilish, oilaviy tadbirkorlik, yakka tartibdagi tadbirkorlik haqida gap aytyapsiz va albatta bandlik masalasi juda muhim masala, ya'ni ish bilan ta'minlash borasida va shu o'rinda o'sha fuqarolar o'zini band qilishning turli xil shakllari mavjud. Masalan, biz endi xalqona til bilan aytadigan bo'lsak, o'sha ko'chalarda, uylarda xizmat qiladigan fuqarolarni ham aytishimiz mumkin. Qaysi ma'noda gapirayotganligimni tushundingiz? Marhamat, e'tiboringizni mana monitorga qaratishingiz mumkin. Mana lavhani tomosha qildingiz va studiyamizga barcha ekspertlar, mutaxassislar, demak, lavhani mazmun mohiyatini tushundilar. Fikrlar bo'lsa, bularni mana shunday bandligiga qanday nazorat qilinadi? Bular o'zimizda ham bir juda katta muammo. Mardikor bozorlar adashmasa, biz o'zimiz ham chiqib ular bilan suhbatlashganmiz necha marta. Bular uchun hozir kunlik ishchilar markazi uje Toshkent shahrini 6 ta tumanida adashmasam uje kunlik ishchilar markazi tashkil qilindi. Blogerlar bilan birga obor ko'rsat degan o'sha joylarda bular uchun arzon ovqatlar joylari qilindi, lekin bular o'zlari yo'llarga chiqadi. Biz bor so'radik, nima uchun yo'lga chiqasiz, o'tirmaysiz desek, asosiy kelgan mijoz yo'lda keladi, biz chiqishimiz kerak. Keyin hozirgi kunda O'zbekistonda mana iqtisodiyotni ko'tarish, mana soliq imtiyozlari belgilanyapti. Asosiy maqsad shu ishlayotgan ishchilarni ham oylik masalasi borda bu yerda, ish haqi. Bular hozir kerak bo'lsa, shu kunlik ishchilar bizdan yaxshi pul topishadi bular.
Şunaqalar var. Kunda 300 bin, 400 bin. Nima uchun ana shu belgilangan hududga bormayapti? Sababi. Endi o'sha bazaviy miqdorini bir yilligini hatto davlat tomonidan kamaytirib berilishi, o'sha hattoki o'sha to'lovni ham amalga oshirmaslik. Ya'ni bugungi kunini o'ylash, ertaga nafaqaga chiqish, davlat tomonidan o'sha minimal miqdorda emas, balkim o'sha o'zini o'zi band qilganligi bo'yicha agar o'sha yillik to'lovini to'lab borsa, u minimal tarzdagi nafaqani emas, balki undan yuqori yuqori qiymatdagi o'sha nafaqani olishini bilmasligi. Ya'ni bularning birinchi asosiy maqsadi o'sha daromadini bir qismini davlatga to'lamaslik va ertangi kunini o'ylamaslik. Haqiqatan ham mana ish haqi masalasi alohida o'rin tutadi bunda. Ish haqi masalasi hozirgi kunda mana biz yangi tahrirdagi mehnat kodeksini o'zi o'tkizdik, xudo xolasa qabul qilinadi. O'shanda taklif beryapsizki, uch tomonlama komissiya, ya'niki o'sha ish beruvchilar, kasaba uyushmalari o'rtasida yo ish beruvchilar, kasaba uyushmalari va hukumat o'rtasida uch tomonlama komissiya. Ya'niki uch tomonlama komissiyaning asosiy vazifasi nima? Ya'ni mana misol keltirishim mumkin, tikuv trikotajlarda ishlovchilar. Butun dunyoda bu yaxshi oylik oladi. Masalan, Bangladesh, ko'p davlatlarda yuqori oyliklarda oladi. Bizda oyligi kamroq. Shuning uchun biz ularni o'qitamiz, subsidiya beramiz, ish beruvchilar qo'llab-quvvatlaymiz. Maqsad shuni oyligini oshirsa, ko'proq odam borib ishlasa. Tikuv mashinasi olib beramiz, asbob uskunalar. Maqsad shu. Hozir mana soliqlardan qochish degan fikrlar ham bo'lyapti-da, mutaxassisimiz aytib o'tdilar. Bularga qancha o'sha daromadidan qancha olinadi? 2024 yil 1 martga qadar mana shu 31 ta kunlik mehnat markazlarini bosqichma-bosqich xususiy sherikchilik asosida ishlarni tashkil qilamiz. Ya'ni bugungi kunda shu Yashnobod tumanida biz o'sha bu ishni tashkil qildik. Ya'ni xususiy tadbirkorga bu berildi, aynan shu markazimiz. Va xususiy tadbirkorga nimalar shartlar qo'yiladi? Birinchi navbatda u o'sha yerdagi ish beruvchilar va ishsizlarga qulay sharoit yaratib berish kerak ular uchun. Ya'ni bu o'sha kol markaz bo'lishi mumkin yoki arzonlashtirilgan oshxonalar, yotoqxonalar, yo bo'lmasa shu kunlik mehnat bilan shug'ullanadigan fuqarolarimiz uchun avtotransport vositasi qo'yiladi. Ya'ni u belgilangan o'sha bizga kelgan to'g'ri o'sha xususiy tadbirkor kelgan vaqtinchalik kunlik ishni bajarilgan joyiga fuqaroni olib boradi va olib keladi. Yoki masalan onlayn platformalar. Bugungi kunda shu ish topishda eng qulay bo'lgan yo'nalishlar joriy qilinyapti. Bu fuqaroga qanday qulaylik beradi uni muhofazasiga? Fuqaroga birinchi navbatda aytayotganimiz u ro'yxatga olinadi, rasmiy o'sha ish beruvchi bilan mehnat munosabati shartnoma tuzgan holda ishga boradi. Ertaga deyiluvchi oylik yoki bajarilgan ishiga mehnat haqqi bo'ladimi yoki qanaqadir u shu hodisa yuzaga keladigan bo'lsa biroq ko'ngilsiz. Ana o'sha paytlarda uni muhofazasi ta'minlanadi. Bandlik vazirligi hamda iqtisodiy taraqqiyot vazirligi bilan birgalikda hamkorlikda hozir 14 ta regionda har bitta viloyatda 4 tadan ishchi guruh tuzilib, shu 366-chi qarorda keltirilgan bandlari u yoqdagi shu norasmiylarni qanday rasmiy qilib band qilish, ertaga ularga qanaqa imtiyozlar, pensiyaga chiqishda yoki ishda qanaqa ularga kelajakda imtiyozlar berilishi to'g'risidagi hamma talablarni yoki berilgan imtiyozlar batafsil tushunish maqsadida ishchi guruh tuzilib, joylarda o'qitish olib borilyapti. Mana hozirgi kunda bizda hozir 4 tadan ishchi guruh butun O'zbekiston bo'ylab, butun viloyatlarda hozir o'qitish bo'lyapti. Bundan asosiy maqsad nima? Mana hozir O'zbekistonda, misol uchun o'sha bozorlarda, mardikor bozorlarda yoki umuman rasmiy bandlik yoki norasmiy bandlik degan tushunchalarni tushunish uchun birodar har bitta odamlarda huquqiy savodxonlik bo'lishi kerak. Yoki chiqayotgan qarorlarni, ya'ni pastdagi quyi tabaqaga yetkazib berish kerak. Mana shu maqsadda bizda nimani taklif qilardim? Har bitta qaror chiqqanda shu o'zini tegishli qarorni ishlab chiqqan mutaxassislar shu quyi pog'onaga, ya'ni mahallagacha tushib, o'sha qarorni batafsil tushuntirib berish kerak. Xalq o'shani tushunish kerak. A shundagina mana shunaqa bozorlar, masalan, mardikor bozorlar yoki mana shunaqa har xil tushunmovchiliklar yoki qonunni mohiyatini tushunmovchiliklar kelib chiqmaydi. Mana xorijiy tajriba dedingiz. Men o'sha Xitoy tajribasini o'rgangan, studentligimdan boshlab. Biz o'sha vaqtdagilar o'qituvchilar, studentlar o'rtasida bu nima ketardi? Muzokaralar, munozaralar ko'p bo'lardi, xilma-xil ketardi. Xitoy nima qildi? Birinchi navbatda soliq stavkalarini tushirdi. Tushirdi. Ikkinchi navbatda boshqaruv apparatini kamaytirdi. Bu hatto korrupsiyani pasayishi gapga berdi Xitoyda. Hozir yuqorida shunaqa fikr bildirilyaptiki, soliqlarni pasaytirish kerak, stavkasini tushirish kerak. Davlat budjeti qayerga boradi undiki? Qanaqa qilib ta'minlanadi? Bu agar hozir kimdirdan so'rab, qaysi davlatga borib yashayding deb savol bersak, Skandinaviya davlatlarini sanab beradi.
Daniya, Norvegiya, Shvetsiya. Xo'p, ularning soliq to'lashi qanaqa? Daromad solig'i qanaqa? Mana misol uchun bitta Fransiyani olib qaraydigan bo'lsak, daromad solig'ini o'zi 75%gacha daromad solig'i to'laydi bitta jismoniy shaxs. O'zbekistonda 12%. Estoniya, Latviya, Litvani yuqori daraja deb aytadigan bo'lsak, Latviyada daromad solig'i 23% tashkil qiladi. O'zbekistonda 12%. Bu soliq stavkalarini tushirib yoki soliqlarni kamaytirib rivojlanishga erishib bo'lmaydi. Chunki tadbirkorda hozir soliq qarzdorlik vujudga kelishining eng asosiy sababi bu soliq to'lovchining o'z huquqlarini bilganidagi majburiyatini bilmasligidan yuzaga keladi. To'g'ri, boshqa omillar ham ta'sir qilishi mumkin, lekin yozilgani bo'yicha agar olib qaraydigan bo'lsak, huquqini ya'ni majburiyatini bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi. Ya'ni shu soliq haqida men agar tushunchaga ega bo'lmasdan turib, tadbirkorlik faoliyatini boshlasam, vaqt o'tgandan keyin jarima to'lashga majbur bo'ladigan bo'lsam, meni hech kim oqlamaydi va men albatta sud oldida yoki boshqa undan yuqori turadigan tashkilotlar oldida javobgar bo'laman. Mana bitta misol aytdi. Bizda eksport import. O'tgan yilgi ko'rsatkich shunaqa, 24 milliard atrofida import qilganmiz, 17 milliard eksport. Lekin shu eksport ko'ryapsiz, farqi 7 milliard dollar atrofida minus. Shu hatto o'sha 17 milliard ham asosiy qismi biz xomashyo eksport qilyapmiz. Hatto oltin bor buning ichida. Oltin ham xomashyo sifatida ketadi. Ko'ryapsizmi? Biz hali men aytgan narsa o'sha soliq stavkalari pasaysa hozir O'zbekistonda. Birinchidan bo'lsa qo'shilgan imna korxonalar uchun, korxonalar uchun ishlab chiqarish korxon, katta korxonalar uchun tushursa, ularni nisbatan holati raqobatbardosh oshishi hisobiga biz tayyor mahsulot ishlab chiqarish ko'payishiga olib kelib qo'yadi. Eksport ham tayyor mahsulotga qilamiz. Hozir ming afsuski biz birinchi navbatda xomashyo sotyapmiz. Shuning hisobiga keyin to'g'ri mana kichik korxonalarga ko'p imtiyozlar berilyapti, lekin esimizdan chiqarmaylik. Kichik korxonalar hech qachon chet el katta kompaniyalar bilan raqobat qila olmaydi. Agar hali aytilgan katta yirik korxonalarga nima qilsak, bizda aytib o'tdim, mashina sozlash sohalarida bizda xomashyo yetarli. Ichki kuchi ham aytyapman, o'ta bizda ishsizlik darajasi yuqori. Undan keyin shuni hisobiga qarabsizki, agar soliqlarni kamaytirsak, ishsizlik ham kamayadi. Davlatda soliq tushumi, soliq stavkasi tushishi hisobiga nima soliq summalari ko'payishiga olib keladi. Именно O'zbekistonda shu bo'ladi, aniq. Sabab mahsulotni o'zimizda chiqaradigan mahsulotlar raqobatbardoshligi oshadi. Birinchidan O'zbekiston. Demak, bularning fikri bo'yicha sonini oshirib turib, soliq stavkalarini kamaytirib, ko'paytirish mumkin. Lekin soliqlar yig'ilgandan keyin birinchi bo'lib nimaga yo'naltiriladi? Bu yuqorida videoda ham ko'rdik, demak, tirikchilik, kunlik uchun tirikchilikka chiqayotganlar bor. Ularni biz ishsizlik qolgan holatida mablag' bilan ta'minlashimiz kerak. Agar soliqlar bo'lmasa, soliqlar stavkasini pasaytirsak, demak, soliqqa tortish bazasini yoki kamaytirsak, soliqlar o'z vaqtida kelib tushmaydi. Biz ijtimoiy himoyalar bilan hech qanday himoya qila olmay qolamiz. Ya'ni biz ham o'sha Skandinaviya davlatlariga o'xshab, ijtimoiy himoyamiz bo'yicha maqtana olmaymiz kelajakda. Shuning uchun har bitta narsani bizda soliq yuki baland emas. Boshqa davlatlarning o'sha rivojlangan davlat yoki rivojlanayotgan davlatlarniki bilan taqqoslab ko'rganimizda bizdagi umumiy soliqlarni, ya'ni soliq yuki boshqa rivojlangan yoki rivojlanayotgan davlatlarga nisbatan ancha past. Yildan yilga tushib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Qo'shilgan qiymat solig'i 2019 yilgacha 20% edi. Mana 2019 yildan keyin 1 oktyabrdan 15%ga tushirildi. Qo'shilgan qiymat solig'ini to'lovchilari kam edi, hozir 19400 tani tashkil etadi. Oshib boryapti. Oshib boryapti. Bu albatta iste'molchilarga oxirgi, demak, tovarning narx pasayishiga olib keladi. Lekin pasaygani sari to'lovchilar soni ko'payib boryapti. Soni ko'payib boryapti. Lekin yana bitta narsani olishimiz kerak. Biz tadbirkorga qancha imkoniyat ko'p beraveradigan bo'lganimiz bilan soliqlar shuncha kam budjetga kelib tushadi, ijtimoiy himoya qila olmay qolamiz. Maktab, bog'cha, yo'l qurilishi va hokazolarga yana o'sha pul mablag' ajratishimizda yana open budjetga o'xshab ovoz qo'yishimizga. Rahmat fikrlar uchun. Yana mulohazalarga qaytamiz. To'g'ri aytyapsiz, o'sha soliqlar davlatni budjetini to'ldiradigan qon tomiri hisoblanadi. O'sha nogironlarga pensiya beriladi undan. Oylik ish haqi ajratiladi, vayenniga ajratiladi.
o'sha byudjetni ta'minlashga yo'naltiriladi-da, lekin bu yerda masala u kamaytirish, ko'paytirish bilan ishchilar soni bo'lmayapti bu yerda. Bu yerda asl masala o'sha tepadan ajratiladigan pulni belgilangan joyga to'g'ri yetib borishida bo'layapti. Aholi uchun ajratilgan o'sha nimani iqtisodiyotni ko'tarish uchun ajratilgan maktab fondini yoki farmatevtikani ko'tarish uchun ajratiladigan pullar chiqqan manzilidan yetib boradigan manziliga to'g'ri busbutunligicha yetib borsa, hammasi joyida bo'ladi bizda. Kamchilik bo'lmaydi. O'sha orada bizda uzilish bo'layapti. Meni o'zimni shaxsiy fikrim bu. Bu qaysi sohalarda? Hamma soha. Demak, har bir sohani mexanizmi haqida gapiryapsiz. Har bir sohani boshqaruv mexanizmi. Men ketib aytyapsiz-da, yopiqcharoq qarayapsiz, to'g'rimi? Korrupsiya borligini u ham bitta elementda, u elementdan bordi. Ikkinchi tarafimiz bu muammoni birinchi masalasi, chunki o'sha masalamda hozir o'sha Mardikor bozordagi yigitlarni suratga olganda bu opamiz aytdilar, bu kishi bular soliqdan qochib yurganlar. Ular hech qanday soliqdan qochib yurganlar emas. Ularda xayolida hech qanday soliq ham yo'q. Hech narsa yo'q. Ularda xayolida o'sha yerda turib, kelgan odamga xizmat ko'rsatib, bir kunlik 80 ming so'm yoki 100 ming so'm pulni kechqurun uyda kutib o'tirgan bola chaqasiga olib borib berish maqsadi. Uni xayolida soliq ham yo'q. Hech qanday uni nimasi yo'q. Bizning mexanizmimiz to'g'ri bo'lganda o'sha ajratilgan pullar to'g'ri borib, haqiqatdan rivojlantirish uchun ajratildimi? Rivojlantirish uchun yetib borsa, o'shani boshqaruvi yaxshi bo'lsa, bizda boshqa muammo qolmaydi. Hamma sistemamiz yaxshi bo'ladi. Agar e'tibor bergan bo'lsanglar, ko'p ommaviy axborot vositalarida bizani hattoki O'zbekistonga maks eksport qiladigan korxonalarimizni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni faqatgina ular eksportga ishlaydi. Ya'ni raqobatbardosh mahsulot yetishtira oladi. Lekin ular O'zbekiston hududiga emas, balki eksportga ishlaydi. Yoki bo'lmasa o'zimizga ham ishlaydigan korxonalar ularni bittagina agar oladigan bo'lsak, bir tarafini aytayapman, ya'ni o'sha imtiyozdan foydalanadi yoki yakka tartibdagi tadbirkor faoliyatini ochadi, tadbirkorlik bilan shug'ullanadi, imtiyozdan foydalanadi. Chunki kecha universiteti bitirgan, kecha kollejni bitirgan tadbirkorga biz o'sha 9 oygacha yoki 6 oyga ma'lum bir muddatga soliqlarda imtiyoz beryapmiz. U imtiyozdan foydalanyapti, daromad ko'ryapti-da, rivojlanish o'rniga aksincha u tadbirkorlik faoliyatini bekor qilyapti. U ya'ni kelajakda yana o'sha tarafi o'sha davlatga ma'lum bir qismini daromadini ko'rsatish xohlamaydi va albatta o'sha ko'rsatgan daromadidan yana o'sha belgilangan miqdorda to'lovlarni, soliqlarni to'lamaslikdan qochadi. Yashirin holat demoqchisiz. Yashirin holatda o'sha yashirin faoliyatini olib borishni xohlaydi. Ya'ni u foydalanadi, o'sha imtiyozdan foydalanadi, u foydalanadi, davlatni unga bergan sharoitidan foydalanadi. Uni bugungi kuni, masalan uchun o'sha turgan bir kunlik daromad topib oilasini o'ylayotgan o'sha tadbirkorlarimiz yoki o'sha mardikorlarimiz agar u ertangini kunini oilasini o'ylaganda o'sha belgilangan miqdorda registratsiyadan o'tib, o'sha o'zini ustida ishlab, ya'ni faqatgina bir kunlik kimdir ish buyurgan emas, balkim o'zini korxonasini ochib, o'sha faoliyatni kengaytirish haqida o'ylaydi. Hozirgi kunda amalda bo'lgan 15% stavkadan 12% stavkaga keyingi yil 2023 yil boshidan amalga kiritilishi bejiz emas va bejiz u auditoriyada aytilmadi, ya'ni tadbirkorlar va kichik umumiy iqtisodiyotning asosiy bir lokomotivi deymizmi, bu yuqorida aytilganday va ishlab chiqaruvchilar, xizmat ko'rsatuvchilarning katta bir auditoriyasiga aytildi. Sabab, chunki ulardagi birinchi kichik ishlab chiqarishning birinchi afzalligi ulardagi hozirgi kundagi global iqtisodiy muammolarga ko'nikishining tezligi va ularning ish faoliyatini tezroq bitta yo'nalishdan ikkinchisiga yoki ichki o'zgarishlarni tez olib borishida va ularga nisbatan qanchalik e'tibor qilib, ularga nisbatan qanchalik o'sha 15 dan 12 ga tushirilishi 2%ga manfaatdor qilishning sababi ham birinchidan tashqi iqtisodiy bosimga va mamlakatimiz ichki iqtisodiy bosimga ularni yanada tayyorlash va ko'proq ularning immunitetini oshirish. Tabir joiz bo'lsa shunaqa aytish mumkin bo'lsa. Bu bir tomondan, ikkinchi tomondan haqiqatda yuqorida aytilganda ish joylarini ko'proq ochib, ko'proq davlatning bandlik bilan o'sha ta'minlash funksiyasiga
Endi tadbirkorlar ham hissasini qo'ysin. Mana haqiqatda ishsizlik bor. İşsizliği tushirishda asosiy yo'l biz o'sha ishsiz sog'lom odamga mali yordam puli nafaqa puli bermaylik. Shuni ish bilan ta'minlaylik. Shunda mali masalan bitta katta zavod, fabrika kengayadigan bo'lsa, bu zavodni to'laydigan qo'shimcha qiymat solig'i tushishi mumkin. Lekin ishchilarda olayotgan ish haqidan to'lanadigan daromad solig'i ko'payadi. Ko'ryapsizmi? Bu yana bir tomondan ijtimoiy muammoni ham. Haligi ishsizlik yo'qotilish hisobiga aholi daromadlari oshishiga ham ijtimoiy muammolarga ham xalqni berish kerak keladi. O'ta ko'p muammolar kelib keladi. Hatto aytardimki, yana qo'shimcha aytaman, bu qo'shilgan qiymat solig'i samarasi yana ham samaroq bo'lishi 10% ga tushirish kerak. Yana qo'shimcha aksiz soliqlari. Aksiz soliq hatto mana benzin nimaga bo'lganlarda ham teng yamga tushirilishi kerak. Shu bilan narx-navoni tushirish gapga beriladi. Aytayapman, davlatda oladigan soliq miqdori oshishi gap keladi. Hatto mana oddiy misol spirtli ichimliklar yoki tamaki mahsulotlari. Shularni ham mana ko'rasizmi? Odamlar mana tamaki mahsulotlarida ham aytib o'tdik. Tamaki mahsulotlariga narxning yuqoriligi tufayli bizda nosga o'tib ketyapti. Buni nimasi yo'q, kulgili nimasi yo'q, lekin shuning hisobiga rak kasalliklari bilasizmi? Hozir O'zbekiston o'tgan odamlarni ichida rak kasalliklari o'sha nos nima bilan bog'liq bo'lgan. Demak, bir-biriga bog'liq demoqchisiz. 11% bog'liq. Muammolar zanjir bir-biriga bog'liq demoqchisiz. Rahmat fikrlar uchun. Hozir mana bular ishsizlik yuqori deb aytayapti. Biz mana shu ishsizlik mana 1.5 million desek hozir respublika. Qaysi tumanga boring? Hokim aytar, menda ishsiz yo'q deydi. Tuman hokimi. Bizlar ushar, menda ishsiz yo'q deydi. Haqiqatdan ishsizlar bor. Ishsizlikni bartaraf etish uchun mana hozir bugungi yig'ilishimiz nazariy jihatdan ko'proq yoritildi. Sabab professorlar universitetlardan tashkil dan kelishdi. Keyingi yig'ilishda bir davlat soliq qo'mitasi mutaxassislari bilan bo'lsa yana ham bir mavzuga yoritgan bo'lar edik. Rahmat fikrlar uchun, hurmatli ekspertlarimiz, mutaxassislarimiz bizni bugungi minbarda bildirgan fikrlaringiz uchun barchangizga minnatdorlik bildiramiz. Albatta, minbarda bildirilgan fikrlar har biringizning shaxsiy qarashlaringiz, albatta, barchangizni bildirilgan mana shu takliflaringizni keyingi dasturlarimizda ijrosi bilan yana yuz ko'rishamiz degan umiddamiz. Va biz bugun minbarda qo'shilgan qiymat solig'i 12% bo'lishi aniq ortga qadam tashlanmaydi mavzusi asosida fikrlashdik va bu borada savollarga atroflicha javob berganingiz uchun barchangizga minnatdorlik bildiramiz. Albatta, iqtisodiyotimiz qanchalik rivojlansa, taraqqiy etsa, xalqning ijtimoiy ahvoli ham, tadbirkorlarning faoliyati ham yanada yuksalaveradi. Bugungi tashrif uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz. Mahalla telekanali Minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz. Rahmat hammaga. Sog' bo'linglar.